Assalomu alaykum. Yozning issiq kunlarida, yakshanba oqshomida sizlar bilan RTV kanalida ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bir-biridan qadri baland, bir-biridan faizli muxlislarimiz. Sizlar bilan Sanjar G'ulomov Salom Show loyihasini yondiradi. Ya. O'zing suv. Boshlanishi yaxshi. Ko'cha suv. Endi siz yondirmang. Yana ham suv bo'lsin deyapmanda. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Sanjarbek, Mavludaxon ta'kidlab o'tganlardek, tomosha qilayotganingiz har doimgidek kechki dasturlarimizdan biri jonli efir, ya'ni Salom Show jonli efirda. Sizlar bilan g'oyibona bo'lsa-da diydor ko'rib turganimizdan bag'oyatda mamnunmiz. Suhbatimizni kamroq qilamiz. Bugun mehmon ijodkorlarimiz yana va yana qadam ranjida qilishgan. Bir necha daqiqalardan so'ng ularni sahnamizga taklif etamiz va biz an'anamizdan uzoqlashmagan holatda chiroyli musiqalarimiz bilan boshlaymiz. Rahmat. Ana endi hurmatli boshlovchilar, o'z o'rningizni egallab olasiz. Marhamat. Bizning malikamiz. Bugungi mezbon ijodkorlarimiz, Fayzli jamoasi, Fayzli guruhining barcha ijodkorlari tashrif buyurib bo'ldi. Yo, yana keladiganlar bormi? Bormi? Bo'ldi, gap bo'lishimiz. Kutib olamiz albatta. Assalomu alaykum Toshpo'lat aka. Assalomu alaykum, hurmatli. Assalomu alaykum. Qadrdonlar, assalomu alaykum. Salom shouda eng ashaddiy qadrdonlar, qadrdon muxlislari, xudo xolasa bugun yaxshi yakshanba oqshomi zo'r bo'ladi, xudo xolasa. Ha, nemani gapimni o'g'irladi, sirasi hozir. Voy. Endi yuqtiryapsiz-da aka. Ana qisa yakshanba oqshomi deb men aytdim birinchi sizdan oldim. Men yakshan, yo, qadr balantim men aytdim. O'g'rini qaroqchi urdi. Sizlarga o'rganib o'rganib. O'zi bilodim, ichingiz qoraligini qora kiyib olganingiz. Bo'ldi, men sizlarga so'z topib beraman-da, qayta-qayta kelmaydi o'sha so'z. Hozir takrorlash bo'lmaydi. Va hozir suhbatimizni kamroq qilsak-da, mehmon ijodkorlarimiz kutib qolishdi. Keyin suhbatimizni davom ettirsak bo'ladi. Va bugungi mezbon ijodkorlarimiz bilan tanishib oldik va mehmonlarni taklif qilamizmi? Qilamiz, qilamiz. Sanjarbek, boshlab berasiz. Endi men bitta akam bor. Aha. Biri katta, biri kichik dedi. Aha. Demak, O'zbekiston bulbuli, Xorazm bulbuli Ali Otajonovni davraga taklif etamiz. Marhamat! Mana bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Nimaga birinchi bo'lib sizni taklif etdim? Mana ustoz san'atkorlarimiz bor. O'sha ustoz san'atkorlarimizni o'zingiz taklif qilishingiz uchun birinchi bo'lib sizni taklif qildim. Shunaqasi ham bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Mehmon. Assalomu alaykum. Bizni tomosha qilayotgan aziz tomoshabinlar. Sizlarni ko'rib turganimizdan yoki sizlar bizni ko'rib turganimizdan biz ham xursandmiz va o'zim taklif qilaman. Otajonovlar sulolasining yana bir davomchisi mana tog'am Zolotoy dada deb chaqiraman. Zolotoy tog'am Zokir Otajonov chaqiramiz. Marhamat. Marhamat, o'tirib olasiz. Mana shu oldingizga. Assalomu alaykum, mikrofonni olasiz. Zokir aka, yaxshi keldingizmi? O'g'ring, xohlaganingizni. Avvalambor assalomu alaykum. Salom shou ko'rsatuvini muxlislari. Sog'misizlar, omonmisizlar? Mana kelib qoldik, chaqirganingizga rahmat. Chaqirganingiz uchun ham sog' bo'linglar. Joningiz sog' bo'lsin. Xushvaqt bo'ling, rahmat. Marhamat, ana endi o'tirib olamiz va navbatdagi ijodkorlarimiz. Bugun ustozoda ijodkorlarni taklif qilganmiz. Bir so'z bilan aytganda, haqiqiy ijodkorlar tashrif buyurib bo'lishdi. Va navbatdagi ustozoda ijodkorimiz ustozimizni farzandlari, davomchilari qolaversa, hozirgi kunda bu ijodkorimiz ham bir nechta xitaronlarni taqdim etdi muxlislarga. Diqqat qilamiz, Sardor Rasulov! Assalomu alaykum, marhamat. Assalomu alaykum, Sardor aka. Mikrofonlarim sizga muntazir. Muxlislarimizdan so'rashimiz bo'ladi. Bizni ko'rib turgan aziz muxlislar, hammalarga xush kayfiyat tilaymiz. Dam olish kuninglar xayrli o'tsin deb qolamiz. Rahmat, e'tiborchisiz. Dam olish kunlari ham vaqtingizni ayamasdan Salom Show ko'rsatuviga kelganingizdan juda ham xursandmiz. Xush kelibsizlar, o'tirib oldik va ana endi salomlashib ham oldik. Savolimizni o'zi Zokir aka sizdan boshlaymiz. Odatda biz o'zbeklarda yaxshigina urf odatlarimiz bor. Dasturxon atrofida o'tirganda dasturxonga birinchi kattalarimiz qo'l uzatishadi-da, taom qilib ovqatlanish uchun. Hozir savolimizni sizdan boshlasak-da, kayfiyatlar zo'r.
Zor zor. Terlab ketyapsiz hozir, hayajonmi? Hayajon ham bo'ladi endi. Yoz keldi-ku. Ha, yo'g'a. Ijodlar qanday ketyapti hozir? Ijodlar Xudoga shukr yaxshi, sekin-sekin mana el og'ziga tushib, shu otamizning muxlislari, shu otajon aflan muxlislari yo'qlab turishibdi. Biz bundan juda ham xursandmiz. Biz sizlarni bejizga taklif etmadik, yuqorida ham aytib o'tdik, ustozoda ijodkorlar deb va ana endi mana shu davomchilar sifatida, ustozlarimizning davomchilari sifatida sizlarga beradigan bir nechta savollarimiz bor, muxlislardan kelgan savollar bor va shu jumladan Ali aka yonimda o'tiribdilar, bularga ham savolimiz bor. Sardor aka, konsert haqida boshlaymiz suhbatimizni. O'zi odatda ustozlarimiz konsert berganda har doim mehmon ijodkorlar bo'ladi. Lekin mana Xurshid Rasulov konsert berganda boshqa ijodkorlar bo'lmaydi, ayniqsa sizdan farqli o'raroq boshqa ijodkorlar bo'lmaydi, kamdan kam uchraydi. Nima deb o'ylaysiz, hozir ustozimizning muxlislari siz sahnaga chiqqanda sizni qanday qarshi olishdi? O'sha konsertimizda bu safar Sanjar aka Shodiyev boriga tashrif buyurdi, ular ham hali o'zlarini chiqishlarini qilishdi. Endi men ham o'sha 4 ta qo'shiq aytdim. Endi ijobiy qabul qilishdi desak ham bo'ladi. Ijobiy. Yaxshi? Ha. Hayajonlar o'z joyida. Isabek, bitta narsani aytib o'tishimiz kerak. Sardor akamni otalarini konsertlari Durjman Arodovda yaqinda bo'ldi, lekin men bitta narsaga qoyil qolganim, uncha-muncha san'atkor Durjman Arodovda shu xalqlar do'stligida konsert berganda sizlarga muxlis bo'lgandek o'rnidan turib ketib bir gap shular aytganini ko'rmaganman. Kamdan kam ko'rganman de, juda ham bir men o'zim ham tushganman konsertlariga va shu narsaga qoyil qolganmanki, muxlislar o'rnidan turib so'zma-so'z birga qo'shiqlarni aytganlarini. To'ppa-to'g'ri. Biz konsertlarda endi daramikida boshqalarikidan farqliroq joyi, o'sha birinchi qatorda ham muxlislar o'tiradi. Sabab hali o'sha orzusi bo'ladi. Oddiy insonlar ham o'sha birinchi qatorda shu deydi. Artistlarga o'xshab o'tirsam deydi. Shuning uchun hali birinchi qatorlarni ham sotuvga chiqaramiz biz. Farqli joyi shu. Endi san'atkorlar ham kelishadi orqa tomondan, nima qilib? O'z o'rnini topa oladi, xullas. Yo'q endi. Kelmasa ham mayli. Hurmat qilib kelishsa, jonimiz bilan emas, anu aytgan joyda hozir beriladi. Ali aka sizga. Sardor. San'atkorlar ham ikkinchi, uchinchi qatorda o'tirib ko'rishsin, qanaqa bo'ladi? Yo'q, o'zi eng yaxshi 15-chi qatorda, 15-chi qator. 15-chi qator o'rtasida. Yaxshi ko'rinadi? Zo'r ko'rinadi. Yaxshi eshitiladi. Taklifnoma bergandan ko'ra muxlislar pulga sotib olsin byudjetimizga. Lekin baribir eng zo'ri balkon. O, da. Balkondagi o'tirganlarga Alloh sabr bersin. Undan ham zo'ri YouTube. To'g'ri. Yo, undan ham zo'ri salom show. Ha, undan. Salom show jonli ko'rasizlar. Ana endi Ali aka, sizga savolimiz shunday iboratki, mana davomchilar sifatida e'tirof etib o'tdik. Nima deb o'ylaysiz, mana shu ustozimiz davomchilar sifatida ijodingizdan ko'nglingiz to'layaptimi, to'lmayaptimi? Yo'q. Sabab? Sababi ijodkor o'zini ijodidan ko'ngli to'lgan kun, ya'ni o'ziga o'sha anu man degan kun bor-ku. O'sha yerda to'xtaydi. Siz to'xtamayapsiz-a? To'xtash niyati ham yo'q. Yo'q, yo'q. To'xtash endi boshladik-ku. Ha, yo'q-a? Aliga meni ko'nim to'q ijodingizdan. Ha. Bu Sanjarik to'q bo'lsa bo'ldim-da. Bo'ldi, boshqa narsa kerak bo'lsa ekan. Ana endi xo'p desanglar, xo'p. Mani ochiroq ozgina. Albatta, albatta. Suhbatimiz davom etadi, chunki vaqtimiz hali ko'p. Bir qo'shiqqa bersak. Zokir aka, sizdan boshlaymiz, ana yuqorida ham aytib o'tdik-ku biz. Dasturxonga o'zingiz qo'llab qo'yasizlar-da, rahmat, rahmat. Mayli, mayli. Yoshlar qatoriga qo'shaylikmi yoki? Endi ko'ngil yosh, ko'ngil yosh. Ha, shunday, ko'ngil yosh. Ana endi qaysi qo'shiqdan boshlaymiz? Mayli endi. Xohlagan qo'shiqdan boshlab yuboramiz. Bo'ldi, bo'lmasa ovoz rejissorimizga yoqqan qo'shiqdan boshlaymiz-da. Mayli. Tayyor bo'lsak, biz davom etamiz va Zokir Otajonovdan chiroyli tarona eshitamiz. Qani ketdi.
توبه توبه از شب هجران توبه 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 از عشق سوزان از داغ ارمان از رشک جهنم توبه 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 از شب هجران توبه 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 از عشق سوزان از داغ ارمان از رشک جهنم توبه از چشم گریان از قلب ویران از جور خوبان از رنج ارمان توبه از چشم گریان از قلب ویران از جور خوبان از رنج ارمان توبه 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 نصی خبر نداری ز سوز درد هجران نصی خبر نداری ندیدی داغ عشق ندیدی داغ عشق بدر شرر نداری تو از فراقی کسی تو از فراقی کسی خون در جگر نداری تو از فراقی کسی خون در جگر نداری شب هجران توبه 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 از عشق سوزان از داغ ارمان از رشک جهنم توبه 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 ایش بود روز شب جبر ستم کشیدم ایش بود روز شب جبر ستم کشیدم رو رو ندیدی تو رو رو ندیدی تو با خاک و خون تپیدم کجا بود شنیدم کجا بود شنیدم نصیح به مثل دیدن کجا بود شنیدم نصیح به مثل دیدن از شب هجران توبه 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 از عشق سوزان از داغ ارمان از رشک جهنم توبه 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 از شب هجران توبه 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 از عشق سوزان از داغ ارمان از رشک جهنم توبه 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 ای گفتم از آفرین جنیم بر عجایب شرالی قشقه گن توبه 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 بونچ زور قشقه توبه قلی یرمو دیگه گفتم شکم از انه اینده علیه که سیزده اینشتم از سردار که سیز خم تایار ببترین سیزده نمبر چرایل تران لنشتم چونکه پریمیر لرم بار بگن و دامتم از قیس ترانه اجرا قلمز خاضر شو توبه که تیانب منه منه قلمز منه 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 بول آنا آنا بوسن قانی یه آنا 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 تیار مزب کتی من گزلم من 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 سوز اصلم من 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 ای من گزلم من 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 سوز اصلم من من من
xanım mana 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 güzelim mana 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 hey sözü asanım mana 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 güzelim mana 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 sözü asanım mana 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 hey mana güzelim mana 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 sözü asanım mana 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 rahmat ana mana gap bo'lishi mumkin emas. Juda ham ajoyib, chiroyli, chiroyli bir g'aroyib qo'shiq ekan. Gap bo'lishi mumkin emas, ajoyib. Toba ketayaptimi? Aha. Ana endi xo'p bo'ladi. Hurmatli rejissyorlarimiz reklamaga oz qoldi deyishyapti. Qisqacha suhbat qilamiz reklamadan qaytib. Sardor aka sizlarni eshitamiz. Qo'shiqlar bor, chunki bugun qo'shiqlar ham ko'p va qiziqarli shartlar ham tayyorlab qo'yganmiz sizlarga mos va xos. Chunki Salom Show shartlarsiz bo'lmaydi. Chunki bizdan muxlislarimiz nafaqat qo'shiqlar, qiziqarli savol-javoblar va shartlar ham kutib o'tirishimiz. Shundoq ekan, bugungi mezbon ijodkorlarimiz ham chiroyli tarannalarni premyera qilishadi bugun. Va shu jumladan zerikib qolishlar yo'q, kayfiyat ko'tarib oldik. Ana endi savollarimizga o'tsak bo'ladi nazarimda. Sardor aka, sizga savol bor edi. Savollar bormi? Albatta, siz beravering, keyin biz beramiz. Ha, yo'q. Albatta, albatta. Savolim shundan, ha, xo'p bo'ladi, reklama ekan. Reklama ham. Bizda reklama. Hozir qaytamiz. Ajlar biz qaytdik va Sardor aka sizdan muxlislaringiz qolaversa Salom Show muxlislari qo'shiq kutib turishibdi. Reklamaga ham boshqa kanalga o'tib ketishmadi hozir. Qanday qo'shiq kutib turishibdi? Malikajon degan qo'shiq. Malikajon. Tayyor bo'lsa, davom etamiz. Qani ketdik. Jonim tutsam o'zgaga jon to'shadingmi? Men g'aribni muhabbatim men simayim. Malikajon, malikadek yashadingmi? Yillar o'tar, hijron jabri o'tmas ekan. Umr bitar, ishq yarosi bitmas ekan. Har uyda hamchun yor mehri kutmas ekan Malikajon, malikadek yashadingmi? Malikajon, malikam o'zgaga jon to'shadingmi? Malikajon, malikam malikadek yashadingmi? Malikadek yashadingmi? Xayolingni buzmaydi ya cho'chib-cho'chib. Uch kelmaydi yo'llar yurdim yo'ldan ko'chib. Baxting topgan bo'lsang bo'ldi mendan kechib. Malikajon, malikadek yashadingmi? Malikajon, malikam Malikajon, to'shadingmi? Malikajon, malikam malikadek yashadingmi? Qurshar ko'mir karvonimni
o'ylama mirso kabi sarsoningni malikajon malikadek yashading malikajon malikam o'zgaga jon to'shadingmi malikajon malikam malikadek yashadingmi Afarin. Bu qo'shig'imiz barcha malikalar ismli malikalarimiz uchun. Hamda Sanjar boshlanadi. Malikasini qidiryapti. Hurmatli qizlar. Albatta, albatta. Ana endi qo'shiqlar ham me'yorida bo'lyapti. Suhbatlarimiz davom etishdan oldin qiziqarli shartlarimizga o'tamiz. Shartimizni qonun qoidalarini tushuntirib o'taman. Ali aka, sizdan boshlaymiz-da. Zokir akan. Yo'q, bir tushunib olishlari uchun. Keling. Ha, sharam shartimi? Yo'q, yo'q, shartimiz shundan iboratki, Sanjarbek ozgina bizga yo'l berasiz. Va mana bu yerda Qani. Keling aka, keling. Turdim mana, yoningizda yordamchi bo'lib turaman. 12 ta stakan bor. 12 ta stakan ichida shartlar yashiringan va buni ichida qaysi biridanligini o'zman bilmayman, pul mukofoti bor. Mana shu sharingni xohlaganingizga tashlaysiz, 3 marotaba imkoniyat beriladi sizga. Agar mana shu imkoniyatdan foydalanib, pul yutug'iga ega bo'lsangiz, u pul sizniki bo'ladi. Nech pul? Endi qo'yavering, hozir. Nima aytilmaydi? Summasini aytib bo'lmaydi. Yo'l kredit chiqazib olasiz. Tayyormisiz? Xohlaganingizga tashlang. Biz ochib o'qiymiz. Qizim olib kelsam bo'lar ekan-da. Yo'q. Mana mana bu pul solingan, shunga tashlang. Tayyormizmi? Hali aka? Boshladik. Xohlaganingizga tashlang. Qaysi biriga tortyapti? Xohlaganingizga. Mana mana shunga tashlang. O'ylanadigan narsa yo'q. Lekin boshlovchilarning gapiga ishonmang, hali aka, aldashishi mumkin. Hopdi, men qachondir sizni aldaganman. Lekin qal deydi. Aha, lekin bir narsa aytib o'tishim kerakki, 5000 chiqadi-ku. Umuman yutmaydigan yozuv ham bor. Xo'sh, bu qog'ozimizda birinchi ijro qilgan qo'shig'ingizni qanday va qachon ijro qilgansiz? Aha. Birinchi qo'shig'ingiz yodingizdami o'zi? Qaysi qo'shig'ni ijro qilgansiz? Bugungimi? Yo'q, o'zi umuman san'atga kirib kelganingizda birinchi ilk bor kuylagan qo'shig'ingiz qaysi? Endi professional san'atga boshlaganimga 2003-yil. Aha. Oho. 21 yil bo'ladimi? Ha, 21 yil. Qaysi qo'shiqni ijro qilgansiz? Sinfdosh qiz, sirdosh qiz, bolalikning sho'xliklari senda yosh qiz. Degan shundan bo'lgan. Degan hozir sinfdosh qizdan bilmayman. Katta qiz bo'lib ketgan bo'lsa kerak. Davom etamiz. Sintosh qizingizni qizi katta qiz bo'lib ketgan bo'lsa kerak u. Bo'lishi mumkin. Marhamat. Ikkinchi imkoniyat. Borgan sari. Ha. Borgan sari. Hayajon bo'lyaptimi? Bo'lib ketyapti. Qani? Xo'sh. O, yaxshi. Va navbatdagi stakanimiz ichida nima yashiringan ekan? Tang. Xo'sh. I. Pul mukofotini yutdilar. Vay, qatta olamiz endi pul. Joyda berishimiz kerak edi. Hozir mana pul yutug'i, sekin aytdim, kastingizga mos ekan. Va oxirgi imkoniyat tulab ketdi mana. Sardor aka, Zokir aka, endi bemalol o'ynasanglar bo'ladi. Oxirgi imkoniyat. Ketdi, pul ketdi bo'ldi. Har bortada-yu, ha? Mayli, pulsiz ham o'ynayveramiz. Zokir aka 5 sizga. Xo'sh, 5-5 qilamiz. Qaysi biri endi? Bo'ldi pulni. Yo, bor, hali bor. Hali bor. Qo'yorsiz-chi endi? Bundan kamroq bor lekin. Xo'sh. Va navbatdagi stakanimiz ichida nima yashiringan ekan? So'roq, hech narsa yo'q. Aytdim-ku, ketaveray dedim-ku men. Aha. Ana endi Zokir aka oxiriga tashlaymiz-da. Xo'sh, Sardor aka siz keling. Sardor aka. Sardor aka keling-chi. Balki siz ham yutarsiz. Pul ketdimi? Pul yo'qmi? Yo'q, pul bor. Pul bor. Bormi? Haliki yo'lingizga qatar bor. Umid bor ekanimda mana. Vo? Ha? Yaxshi, davom etamiz. Xo'sh, Sardor aka sizga nima chiqdi? Sizga so'roq ekan. Birinchisi yaxshi boshlandi lekin. Mana. Aha, davom etamiz. Va. Boshqatdan. Xo'sh. Labbay. Bo'ladigan. Bo'ladigan. Va san'at sohasiga kirganingizda nimalarni topdingiz va nimalarni yo'qotdingiz? Ana. Nimalarni topdingiz va nimalarni yo'qotdingiz? 3-4 ta yo'qoldi. Faqat pul topib, pul yo'qotdim. Topganingiz yetmaydi. Ko'p pul yo'qotildi. Aha. Xo'sh. Haligacha yig'ib olmayapman. O'ylanadigan savol emas, shekilli. Yo'q, o'ylanadigan savol.
muxlislarni topgandirsiz balki. Nimalar topdingiz deganda, endi katta savolda bu masalan. To'g'ri, qiyin savol amar bir. Savol masalan, qanaqa tushunishingizga bog'liq. Siz qanaqa tushunasiz, xo'p? Endi nimalar topdingiz deganda, ko'p narsa topdik. Aha. Xo'p, nimalarni yo'qotdingiz? O'rtoqlarimmi demadingiz? O'z sana sohasiga kirgandan keyin do'stlaringiz bo'lib ketgan. To'g'ri, to'g'ri aytasiz. Siz sana sohasiga kirgandan keyin, masalan, har doim ijod bilan bo'ladi, ijodkor. Do'stlar noto'g'ri tushunib qoladi, yaqinlar noto'g'ri tushib qoladi, tushunib qoladi, bizdan xabar olib turmaydi. Bizni berdi. Yo bo'lmaydi, bu yo bo'lmaydi degan. Ya'ni do'stlaringiz ham o'sha sastavdagi muzikantlar bo'lib qoladi, to'g'ri. To'g'ri. O'zi sanoqli bo'lib qoladi. O'zi shirgan komanda. Masalan, o'shalar bilan pul topganingizdan keyin masa sarflashni ham o'shalar bilan qilish kerak. To'g'ri. Albatta, to'g'ri. Chunki san'at sifatida ham, gohida sinfdoshda ham endi san'atkor bo'lganimizdan keyin tushunishadi, lekin shu kerak paytda bora olmaymiz. Mana masalan, hozir mana armiyadagi ulfatlarim o'tirishibdi, bora olmadim, lekin sababli o'rtoq to'g'ri tushunamiz deshadi. Endi xizmatchilik nima qilamiz? To'g'ri. To'g'ri tushunadiganlar hammasi to'g'ri tushunishadi, san'atkor biladi-ku endi hamma. Xuddi shunday. Shuning uchun hurmatli ustoz Zokir aka, aytganingizdek shunaqa endi do'stlar borki, masalan, to'g'ri tushuntirsangiz ham tushunmaydi, sizni kibrga yo'yadi. Ha, kibrlanib ketibdi deydi. Ichidan o'ylamay yo'qotish kerak. Xullas, san'atkorni san'atkorlar tushunadi. To'g'ri. Biz sizni tushunamiz, davom etamiz. Xo'sh, navbatdagi stakanimizda nima yashiringan ekan? Balki bundan ham pul yutuq chiqsa. Qanday chet tilini bilasiz va o'sha tilda Salom Show eng zo'r ko'rsatuv deb aytib berishingiz kerak bo'ladi. Xo'sh, samaya lutfiy tili. Ingliz tili yaqinroq. Qanday chet tilini bilasiz va o'sha tilda Salom Show eng zo'r ko'rsatuvlardan biri deb berishlari kerak bo'ladi. Ingliz Sardar aka hozir ingliz tili yaqin deyaptilar. Xo'sh. Salom Show very good. Ko'rsatuv nima bo'ladi shunda? Salom Show. Endi men bilmayman. Program. Program. Production. Program. Production bu boshqa program. Program bo'ladi. Gap bo'lishi mumkin emas. Oparing. Rahmat. Sizga afsus pul yutug'i chiqmadi. Sizni kuzatib qo'yamiz. Zokir aka, keling. Bozorga yo'lingiz beqadar bo'lsin. Bu shart hammasi o'ylangan. Zokir aka, keling-chi. Menga 500 so'm pulmi? Xo'sh. Zokir aka. Yaxshi borib keling. Marhamat. Davom etamiz. Zokir aka, hozir hamma pulni olib ketsalar kerak menimcha. Endi sal ko'proq pul yutug'i. Lekin so'rog'i ham bor. Hech narsa yutuqqa ega bo'lmaydi. Tashlashim kerak, xohlaganingizga. Ha, xohlaganingizga tashlang. Chiqadimi? Ha. Qani? Qani? Bo'lamiz, chiqsa. Bo'l. Tashlang. Xo'sh. Bo'ldi, tushdi hisob. Aha, davom etamiz. Shu gap o'shi. Arri. Maktab o'qigan vaqtingizda qaysi she'rni mazza qilib o'qigansiz va ustozlaringizdan yaxshi gaplar eshitgansiz deyishibdi. Aha. Lekin juda bir zo'r savol bo'ldi. Aha, yaqinroq. Maktabda men adabiyot darsini yaxshi ko'rardim. O'ana. Adabiyot o'qituvchimiz ham "Sani nutqing yaxshi, otajonib, o'qisan she'rni" derdi. Aha. Birinchi partada o'tirardim. O'shali o'qib keladigan paytga kelganda kim o'qib kelsa qo'limni ko'taraverardim, deyman. Qo'lingni ko'tarmasdan o'tirsang-chi, sandan boshqalardan bor bu yerda, deyman. O'sha adabiyotga qiziqqanman. Ali g'urbatda g'arib shodmon bo'lmas emish. El anga shafiqu mehribon bo'lmas emish. Oltin qafas ichra gar qizil gul bitsa bulbul g'atikandek oshiyon bo'lmas emish. Ofarin. Ofarin. Qolgan ekan, esda. Ha, esda qolgan ekan. Eng ustozlarni esda qolmasa bo'lmaydi-da. Marhamat, davom etasiz. Yana ikki marta imkoniyat bor sizda. Xo'sh. Balki so'roq chiqar, balki yana pul yutug'i chiqar. Ana endi nimadan ko'proq afsuslanasiz? Nimadan ko'proq afsuslanasiz? Zokir aka? Men ko'proq, endi ko'proq nima deydi? Afsuslanaman, armon bo'lib qolgan menga. Aha, nima armon bo'lib qolgan? Shu rahmatli ota-onam hayot paytlarida mana shu katta sahnalarga chiqib qo'shiq aytganimni ko'rish olmadi. Shu menga shundan afsuslanaman va shu armon bo'lib qoldi. Afsuslanamanki, nimaga o'shalar hayot paytida aytmadim qo'shiq deb. Shu menga juda ham bir katta armon va afsus bo'lib qoldi. Bo'lib qoldi shu narsa. Umringiz uzoq bo'lsin. Ularni, yoshlarni ham sizga qolaversa, Ali aka, barcha davomchilarga bersin deymizda. Va so'nggi imkoniyat. Rahmat. Xo'sh, qaysi biri? Endi. Sanjar ham bilmaydi. Sanjar o'zi bilmaydi. O'zi hozir kelib bildi qanaqa shartligini. Bo'lmasa gapirmaydi. Bu har doim shunaqa. Xo'sh. Va so'ngisi qanday
shart ekan. O'zingizga qaysi ijodkorni raqobatchi deb bilasiz? Ana, bo'lmasam. Endi men hozirgi savolga raqobatchi deb men hech kimni ayta olmayman, chunki men o'zi da'vogar emasman, o'zi bir san'atkor bo'lib yo bir mashhurlikka, yo bir haligi bir unvon olishga bir nimam yo'q, chunki raqobatchiman, chunki men o'zi yaqinda boshladim. U boshlaganimiz sababi ham shu ota-onamiz ruhlari shod bo'lsin. Shularga shu o'zimga armon bo'lib qolmasin. Mayli endi hechdan ko'ra kech bo'lsa ham deb baholi qudrat otamni qo'shiqlarini kuylab yuribman. Endi mana xudo xolisa hali avtorskiy qo'shiqlar ham tayyorlab, mualliflik qo'shiqlarini tayyorlab boramiz. Shuning uchun men raqobatchim yo'q, men o'zi yaqinda boshladim. Uzr yo'q, men hech kim raqobatchi deb aytmayman. Siz raqobatchingiz o'zingiz bo'lasiz. Rahmat. Qarsaklar. Oferin. Ana endi Toshpo'lat akam borgan saroz futbolkalari bir-biriga mos va xos yarashib turgan holatda bir chiroyli qo'shiqni ijro qilib bermoqchilar. Ya'ni hozirgi kunda trendga aylanayotgan taronani ijro qilib bersak, Toshpo'lat aka, biz raqsga tushib bersak bo'ladi nazarimda. Bu taronani kimlikini deb aytib qo'yaylik. Hozir rosa internet tarmoqlarida hit darajasiga chiqqan o'sha estradamizning eng bir yaxshi nomiyondasi G'aybulla Tursunov akamiz ijodlaridan Janona. Tayyor bo'lsang, gap bo'lishi mumkinmi? Ijro etamiz. Ketdi. Toshpo'latga gap bo'lishi mumkin masu, lekin degan. Bu ashula bilasizmi qanaqa dard bilan aytilgan? Kulib maza qilib ichgan. Hamma dardlarni kulib yengadilar. O'shada. Ter chiqsa hisob. Dardan ter bilan chiqib ketdi. O'sha dard to'g'ri shu qilingan bu versiya. Dard ko'payib ketadi deb bo'lmaydi. Og'ir dard yaxshi narsa emas. To'g'ri. Kulib yengish kerak-da uni. Doim kulib yengadigan ijodkor lekin. Ha, uxlaganda ham kulib yotadigan ijodkor. Fayzli jamoasi Toshpo'lat aka zo'r. Va bizda tabriklarimiz bor ekan. Mana shu jamoamizda qolaversa Fayzli guruhining yana bir ijodkori Abbosbek ukamizni xolajonlari Komilaxon xolajonimizni bugun tavallud ayyomlari ekan. Biz ijodiy guruhimiz, qolaversa ustozlarimiz, mehmonlarimiz nomidan chirqamizdan tabriklaymiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Sog' bo'lib yuring. Abbosbek baxtiga qolaversa barcha farzandlaringiz, jiyanlarning baxtiga sog'-salomat bo'ling. Abbosbek bo'ldimi? O'tiring endi. Abbosbek deganingizda biladigan kimkin deb o'yladim. Yo'q. Qarang, tug'ilgan kunda turdi-yu o'rnida. Shunga. Hurmat qilarganda lekin. Yaxshi. Gap yo'q, Abbos, gazini bos. Zo'r. Sog' bo'ling. Ana endi savollar bor. Ha, albatta, bizda savollar bor. Mening savolim barcha ustoz san'atkorlarga. Hozirda mana ko'plab bilamizki, yosh ijodkorlar ham, ustoz san'atkorlar ham ko'plab emas, aynan nimadir taronalar hit bo'lish uchun internet tarmoqlariga qo'yib borishadi va har xil trendlar qilishadi. Aynan bu, misol uchun men o'ylaymanki, buni yosh tanlamaydi. Menimcha yosh kattalar ham, yosh kichkinalar ham hozirda bu trendlarni amalga oshirishmoqda. Sizlar ham hech shu narsalar haqida o'ylab ko'rganmisizlar yoki qanaqadir bitta taronalarni Instagram sahifasiga qo'yib, TikToklarga yoki bo'lmasa YouTubega trend qilish uchun? Ha, shu haqida o'ylab ko'rganmisizlar? Endi to'g'ri gapirdingiz. Hozir internet tarmoqlariga qo'shiqlarni qo'yish bu menimcha bir hamma san'atkorlar qo'y oddiy bir holga aylanib qoldi. Men hattoki shu internet tarmoqlari bilan o'zim shug'ullanaman. Qo'limdan kelgancha jim unaqa zo'r tushmasam ham qo'limdan kelgancha qo'yaman. Lekin ko'ramiz, aktivsiz Instagram tarmoqlarida. Ali jiyanim aytib turadi, tog'a deydi, ana bunaqa qo'yish kerak. Endi tushunmayman. Shuning uchun qo'yib turamiz endi. Har holda tekada qilaman. Siz o'tirasiz deb Instagramda. Vaqt topib o'tiraman. Siz ham o'tirasiz. Shunga faqat o'zimni ijodlarimni qo'yib boraman. Lekin bor. Aha. Mamchi anu trend qilish uchun qo'yiladigan yo'l to'g'ri. Chunki mana hozir ko'p ustoz san'atkorlar ham, yoshlar ham mana qo'shiq aytishadi. Trend qilish uchun har xil misol uchun yutuqlar qo'yib qo'yishadi yoki bo'lmasa. Ha, yo'q. Yoki pullarga o'ynatishadi. Balki ha, challenge qilishmasa ham, misol uchun yutuq qo'yishmasa ham, lekin tarqatishga harakat qilishyapti-da, chunki hozir ko'p yoshlarimiz internet tarmog'ida o'tirishadi-da, mana YouTube'da ko'rishadi. Hozir oddiy kliplarni ham telefonda olib YouTube'ga ham qo'yishyapti-da. Aliga, Mavludaga qog'ozga o'ra gapirayaptilar. O'zi dangal gapi nimaga ijod qilmayapsizlar? Yo'q, nimaga? Men nimaga trend qilmayapsizlar? Ha. Ham shunaqa bo'lsa kerak. Nimaga televizor ko'rmayapsizlar? Mehmonlar. Menimcha lekin uchalamizda ham trendli qo'shiqchi bo'lamiz yoki trendli ashurlar qilamiz degan maqsad yo'q. Ana, o'sha. Yo'q.
Ya'ni o'sha oltin o'rtalik bor. Chegaradan chiqmaslik. To'g'ri san'atkor. Chunki oilamiz san'atkor, masalan Sardor ham, ustozoda. To'g'ri. Bizga yarashmaydi. To'g'ri. Bitta gap gapiraman jiyan, uzr. Otam bitta gaplari bor. Haligi Zolotaya sredina dedi-ku, etardi. O'rtalik. Ha, tepaga ham chiqib ketmagin, pastga ham tushmagin. O'rtani olib yursang uzoqqa borasan dedilar. Shuning uchun mana jiyan aytgandek, javobam kuymaydi dedi. Albatta, sizlarning muxlislar juda ham ko'p. Lekin mana o'sha bitta savol bor, bizga yarashadi. Sanjarbek, savoldan oldin mana qonun qoidalar, chegara deyaptilar-ku, bizda ham chegaralar bor-ku, salomjon reklamasi bor. Reklama, reklama. Xuddi shunaqa ijod qilamiz bizda ham. Xuddi shunaqa qilamiz ham. Bizda reklama, ijod. Demak, aziz do'stlar, mana biz qaytdik. Salom shou loyihasida Sanjar Xulofovni ko'rib turibmiz, eslatib o'tamiz. Bu anti-reklama. Bir aylanib qaytdik. Va mehmon ijodkorlarimiz qaysi birimiz hozir qo'shiq ijro qilar ekanmiz deb hammalarga o'rindan turib olishdi. Va davom etamiz. Qo'shiq ijro qilishdan oldin qo'shiqdan davom etamizmi, savoldan davom etamizmi? Savoldan. Qo'shiq ijro qilishdan oldin Sardor aka sizga savolim bor. Mana savolim bor. Albatta, hozir navbat-navbat bilan beramiz. Savol shundan iboratki, mana bu yerda ustozoda ijodkorlar tashrif buyurgan va nima deb o'ylaysiz? Hozirgi kunda masalan ijod qilyapsiz, qo'shiqlar yaratyapsiz, muxlislarga ham manzur kelyapti. Bu to'y xizmatlarida, konsertlarga borganingizda xolimizmi, xolamizmi birinchi navbatda ustoz esga olinadi, Qurishta aka ham esga olinadi va siz qaysidir ma'noda bir kayfiyatingiz tushib ketgan holatlar bo'ladimi? Yo'q, tushib ketmaydi. Endi bu ustozoda bo'lganingizdan keyin o'sha san'at ichida masalan ustozoda bilan oddiy hali o'zi ashulaq qilgan odammikini, ashula aytib turib chiqqan odammikini farqi ustozodada ancha kamtar bo'lishadi. Sabab masalan o'sha otangiz oldida yurasiz. San'atni oxiri nimaligini bilasiz-ku. Shuning uchun unaqa olibtegarchilik qilinmaydi. Bo'lmaydi bunaqa, to'g'ri aytmaydi. Asosan o'shanchu qiyinchiliklari bor o'ziga yarasha, masalan kechalar bilan moshina haydab borib kelasiz, masalan u 1 soat, 2 soat xizmat qilganingiz bilan 10 soat rulda yurasiz. Uni qiyinchiliklari bor, o'shani bilganingiz uchun nima qilmay qo'yadi. Ahamiyat bermaysiz-a? Ha, unaqa. Mas'uliyat katta bo'ladi, mas'uliyat. Faxrda endi bu. Masalan, hamma ham hali masalan Ortiq Otajonov o'g'illari bo'lmaydi-yu. Shunaqa. Mani otasi Qurish Rasulovmasdi. Ha, to'ppa to'g'ri. Aslida farq faxr bu. Faxr bu, o'shani anglab olishda asosiy. Tushunarli, tushunarli. Trendga aylanadigan savol va javob bo'ldi. Albatta. Sanjarbek? Men bitta narsaga boyiga savol, endi chala javob bo'lib qoldi. Mavludani savoliga men sal aniqlik kiritib bermoqchiman. Masalan, ustoz san'atkorlar ham hozir kecha kunduzda shu zamonga qarab, zamonamizga qarab qo'shiqlar chiqarishyapti. Mana Sardor aka, Zokir aka, aleyka, masalan, bilaman, ijodiylarni ham kuzataman. O'sha siz aytgan chegaradan hech qachon chiqmaysizlarmi endi? Aytmoqchi bo'lganimki, baribir qanaqadir o'zgacha yo'nalishda, boshqacha aytmoqchi bo'lganim, bema'ni yo'nalishda demoqchi emasmi? O'zgacha qanaqadir noodatiy yo'nalishda chiqish, ijod qilish maqsadlar kelajakda bormi? Bo'lishi mumkin unaqasi ham, lekin boyiga chegara deganimiz baribir Sardor aytgandek, masalan, shaxsan mani dodam, Sardorni adalari, Zokir aka adalari. Shu narsa turadi-da, mas'uliyat. Ular orzu qilgan avvalo farzand bo'lish va ular orzu qilgan san'atkor bo'lish kerak. Maqsad shu. Ya'ni uyaltirmaslik kerak. O'shaning uchun o'sha oltin o'rtalik o'shaning uchun. Masalan, hozir kecha kunduzda endi oldin bilardik, san'atkorlar sanoqli qo'l bilan sanaydigan edi. Ortiq Otajonov ustoz san'atkor paytlarida qo'l bilan sanaydigan san'atkorlar bor edi-da, to'g'risi. Hozir kecha kunduzda ashula mana san'atkorlar qo'shiq chiqarayotgan payti qo'shiq chiqarganda dengizdan bir tomchi. Uni kimdir eshityapti, kimdir eshitmayapti. Shunaqa, shunaqa. U uchun nima qilish kerak masalan, siz shu san'at ichida yurgansiz. Ustozodasiz, san'atkorlar ichida yurgansiz. Qanaqa, nima qilib, masalan, o'sha
Muxlislar ko'yidan joy olish kerak. O'sha pikka, pikiga chiqasiz. Qanaqa qilib? Masalan, cho'qqisiga, eng baland cho'qqisiga. O'sha tepaning bormi o'sha anaqa maqsad? O'sha tepaning yoqtirmayman nimagadir. Chiqsam tushmay qolaman keyin. Yo, savolchi, savol qanaqa bo'ldi? Savol demoqchisizki, shu pik darajasiga chiqadigan qo'shiq qilasizmi? Albatta, albatta. Qilasizmi demoqchimisiz? Endi hamma san'atkorni baribir orzusi bir qo'shig'im hit bo'lsa deydi baribir, to'g'ri. Lekin o'zingiz bilmaysiz uni qaysi qo'shig'ingiz hit bo'ladi-yu, qaysi qo'shig'ingiz kutmagan qo'shiqlar bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun hammani haligi tashrif qog'ozi degan bir gap borki, ibora bor. Har bir qo'shiqchini o'zini bitta bir mualliflik qo'shig'i bo'ladi, shu qo'shiq bilan taniladi-da endi. Bu ham bir omad. Shuning uchun hamma ham orzu qiladi, havas qiladi. Qani endi bitta shuna hit bo'lib ketsa-yu, biz ham shu tanilib ketsak deb. Bu hammaning orzusi. Endi mana savolimga yana savol bor. Qo'shiq ham eshitamizmi? Qo'shiq eshitamiz, qo'shiq eshitamiz albatta. O'zgacha yo'nalish. O'zbekistonda hali qilinmagan yo'nalish. Fikr, o'sha maqsad yoki o'sha qo'shiq yaratilganmi, bormi? Men shu narsani aytaman, O'zbekistonga shu san'atni olib kiraman. Shu yo'nalishni olib kiraman degan. Uchalinglarda ham shu maqsad bormi yoki uje tayyormi o'sha qo'shiq? Hozir aytishyapti-ku. Yo'q, yo'q, yo'q. Menda yo'q. Hit demayapman. Hit demayapman. Hit qo'shiq. Hozircha yo'q menda. Yo'q, hozircha yo'q. Ularni menimcha hech kim bir ana qilamiz kerak, olib keldim, bilmadim, olib kiradim. Endi u olib kirilgan san'at o'zbek san'ati bo'lmaydi-da. Ya'ni mentalitetga yoki bir qilig'i bo'lishi kerak-da u narsani. Bir gibrid bir narsa bo'ladi-da, xullas. Qilig'i bo'lishi kerak. O'zimizni milliyligimizdan chiqmagan holda qilish kerak deb o'ylayman men, albatta, baribir. Albatta, hozir qilingan ishlar. Sardor akamdan ham eshitdik javobni. Sardor akamdan ham. Albatta, albatta eshitamiz. Qilingan ishlarni davom etaylik-da hozir. U oxirgi masalada. Hozir gapirayotdilar-da o'shani. Albatta, albatta eshitamiz. Endi hozir masalan zamon rivojlanib ketgan sababi, masalan televideniyada masalan ko'rib o'tirgan odam sizni ko'radi oxirigacha. To'g'ri. YouTube'da bo'lsa o'tkazib yuboradi. Masalan, u o'shaning uchun anu san'at hozir rivojlandi, baribir yaxshi tomonga, masalan, yaxshi ijod qilsangiz baribir ko'ryapti. Odamlarda masalan tanlov bor-da, masalan, siz yoqmasangiz o'tkazib yuboradi. To'g'ri. Tanlov ko'p. Televideniyada farqi shu. Televideniyada ko'rib o'tirasiz oilaviy, masalan, boshqa kanalga olmay qo'yaverasiz. Shunaqa, shunaqa. Shuning uchun masalan, yaxshi ijodlar ham ko'p qolib ketyapti. To'g'ri. Endi yaxshi ijod qilish uchun baribir o'sha she'r matniga e'tibor qilish kerak, musiqasiga e'tibor qilish kerak. Odamlarga bir tarbiyaviy, bir ahamiyatga ega bo'lgan bir so'zlarni qo'shib, musiqasi ham, ohangi ham bir jamuljam bo'lsa, o'shandagina men o'ylayman, shu odamlarni esida qoladi va shu ashula umr boqiy bo'ladi deb o'ylayman. To'ppa to'g'ri aytasiz. Va boyadan beri Ali akam kuzatyapman, telefonlarga fikr xayollari bo'lingan holatda qarab turibdilar. Nima ekan deb bir nazar solsam, hozir ijro qiladigan qo'shiqlarni, so'zlarini bir takrorlab olayotgan ekanlar. She'r yodlayotgan. She'r yodlayotgan ekanlar-da. Ali aka, davom etamiz. Mayli. Qanday qo'shiq? Xo'p. Xo'p, shunaqa qo'shig'ingiz ham bor. Degan qo'shiq qilsak bo'lmaydimi haqiqatan? Xo'p degan qo'shiq. Xo'sh, qanday qo'shiq aka? Buvam rahmatlining qo'shiqlari. O'sha trendli qo'shiq kuylaganimdan ko'ra shu buvam rahmatlining qo'shiqlarini o'sha necha yillar oldin aytilgan qo'shiqlarni qaytadan yoshlarimiz ham eshitadigan qilib chiqarish ma'qul menga. Menimcha xayrli bo'ladi. Bir buloqning ikki ko'zi. Biri sansan, biri man. Ikkalasi ham o'zimniki hozir. Davom etamiz. Qani ketdik. Oqning ikki ko'zi biri sansan biri man bir buloqning ikki ko'zi biri sansan biri man bir olmaning ikki yuzi yo biri sansan biri man bir olmaning ikki yuzi yo biri sansan biri man
insan hamda mi? Sevinç kimdir? Kaygı kimdir? Ham sensan hamda mi? Bir buloqning ikki ko'zi bir sansan bir man bir buloqning ikki ko'zi bir sansan bir man bir olmaning ikki yuzi yor bir sansan bir man bir olmaning ikki yuzi yor bir sansan bir man bir sansan bir man sansan bir man bir sansan bir man Oberin ovozingizga ovoz qo'shilsin. Rahmat. Sardor aka mikrofonni olasiz va sizdan ham bir chiroyli tarona eshitamiz. Zokir aka siz ham tayyor turasiz. Undan so'ng yana qiziqarli shartlarga o'tsak bo'ladi. Toshbo'ladiga siz o'tiravering. Sevgilimni to'yigacha degan qo'shig'i. Qo'yib yuboramizmi? Ha, tayyormiz? Tayyor bo'lsak ketdik. Marhamat. Sevgilimni to'yigacha. Hidlab sochil bo'yigacha Kuzatardim uyigacha To'yga aytdi qandoq chiday Sevgilimni to'yigacha Armaydi ko'z yoshlarim Dilga sig'mas dildoshlarim Yetarmikan bardoshlarim, eh bardoshlarim, sevgilimni to'yigacha. Yorga sir ochsammikan, dardlarimni sochsammikan, yoki olib qochsammikan, eh qochsammikan, sevgilimni to'yigacha. Afarin, afarin. Albatta bu juda ham ta'sirli va qaysir ma'noda ijodkorlarni, nafaqat ijodkorlarni, oddiy insonlarni ham, san'atga umuman tegishli bo'lmagan insonlarni ham o'yga, xayolga to'ldiradigan qo'shiq bo'pti. So'zlari ham juda ham zo'r ekan. Ustozoda ko'p yashang. Bu so'zi kimga tegishli buni? Sardor aka? Xo'sh, so'zini shu ikki qatori o'z yaralish tarixi bor. Bu qo'shiq aka, shu Risloy Xatamova degan opamiz borlar. Ayollardan endi hozirgi kunda eng zo'ri desak bo'laveradi. Qalamlari bir
erkakcha yozadilar-da ayol kishi bo'lsa ham. O'sha bularniki ha, anu to'yib-to'yib yashab olay sevgilimni to'yigacha degan joyi bor. Keyin o'sha joyini bu yerda boshqa sherda 20 qatordan oshiqroq o'qib keldi-da shu oxirisida to'yib-to'yib yashab olay sevgilim to'yigacha degan joyi yoqdi. Azam Mahmud o'sha yoshligimga qaytib keladi, yozgan Azam Mahmud ustozimiz bor-da, ular bilan o'tiruvdik, keyin ustozim mana shu joyini qarang-da, ma'lum shuncha sher 20 qator boshqa ham 2 qator bilan urib yubordilar hali oxirisi tochka. To'g'ri gapingiz. Bitta gapni aytib o'tmoqchi bo'lsam, uzr gapingizni bo'ldim. Otam aytardilar-da. Har shu shoirmi, shoirami shu sher yozgan paytda shu aytayotgan san'atkor ilg'ashib olib bilish kerak. Shu sherni bitta qatorida shu yozgan shoir bir dilidagi bir 1-2 qator misrasi yotadi. Shuni bilgan holda ijod qilsangiz, ana o'shanda bilan siz aytganingizdek 2 qator bilan 2 qator o'shanga uzuni bir dardini ancha voqea bor-da, o'sha 2 qatorda juda katta voqea haligi, masalan, o'sha tushunib yetsangiz, hali yong'oqchini chaqqaningizdan keyin ichidan ancha nimasi chiqadigan-da, o'sha keyin o'sha 2 qatordan boshlab turib men she'rni yozdik-da boshqa ma'noda. Keyin shu keyin klip qildik, yaxshi bo'ldi. O'sha Rislog'a qatam o'sha televideniyada bir kun ko'rib qolganlarda, keyin Sardordilar shunaqa mana u dilar o'sha joyini men yozgan, ha. Men yozganmanmi yoki Azam akaning she'rimi bu dilar? Bandim sizniki shu 2 qatorini men successo ko'rindim, men ko'kayda qichar chiqmaydi dedim. Shu Azam akam bilan keyin aytib qo'yish esimdan chiqib qoldi, dedim, ming bor uzr. Yaxshi narsa bo'pti, endi ketursin bo'pti dedilar keyin. Ha, lekin zo'r, gap bo'lishi mumkin emas. O'zi birinchi sevgidan yetisha olmaganmiz deymanda. Yo'q, ha, sendan. O'zingiz ham shunaqa qilmasa biroq. Nima demoqchimanki, chin ko'ngildan aytyapman. Shularni, men hozir eshitib o'tirdim-da, Sardor ham birinchi Lyubovdan kelgan ekan degandek. O'zi Ali aka ustozoda ijodkorlar haqiqiy ijod qiladi-da, ya'ni yurakdan kuylaydi har bitta. Kirmasiz ayta olmaysiz, baribir soxtaligi bilinib turadi ovozda. Mana bir gap bor, aytmayapsiz. Chiqmasa yurak ketib bormaydi deydi-ku. Sizdan ham o'sha yurakdan chiqqan bitta qo'shiqdan eshitaylik. Endi hozir Ali aka xolasalar ham ayta olmaydilar-da. Nimaga? Endi bar uyda keyin uyga kirishlari bor. Zokir aka, sizdan qanday qo'shiq eshitamiz, o'sha yurakdan chiqqan tarona? Endi biz hozircha baribir shu yuragimizdan, otamizning yuragidan chiqqan taronalarni kuylab yuramiz. Ilohim ustozni yodga olamiz. Bu bo'lsin yodgor. Garsin garsin, yor garsin degan qo'shiqni ijro qilib beraman. Marhamat, sizni sahnaga taklif etamiz. Tayyor bo'lsak, ketdik. Yorum kuyam oy desam ki
götür yarım kıyas. Gelsin gelsin yar gelsin. Gözleri kumar gelsin. Gelsin gelsin yar gelsin. Gözleri kumar gelsin. Perilerin sultanı güzelim dudağar gelsin. Perilerin sultanı güzelim dudağar gelsin. Keladi bir kun emas bir kun keladi. Keladi ha babra bo'ldi. Albatta bu qo'shiqni umid bor. Bu qo'shiqni eshitib bolaligimizni beixtiyor esga oldik. Aha. Bo'lishi mumkin emas. Ovoz ham bir xil, yo'nalish ham bir xil va xullas bir so'z bilan aytganda haqiqiy ustozni o'zlaringiz. Rahmat. Umringiz uzoq bo'lsin. Sog' bo'lib yuring. Aleyka yoningizga boraymi bormaymi? O'zim boraman. O'rganib qoldim. Bizda qiziqarli shartlar bor. Shart. Ana endi biz davom etamiz va ayni daqiqalarda hozir reklamamiz bor. O'shanga chiqqandim. Aha. Bizdan uzoqlashmang. Bizda reklama. RTV kanalida reklama. 2-3 minutda qaytamiz. Albatta. Bizda past kamerada. Hamma kamera. Xo'p bo'ladi. Bizda reklama ekan. Azizlar, biz qaytadigan daqiqalarda qiziqarli shartlarimizga o'tamiz. Bu ijodkorlarimiz ustozoda bo'lganlar uchun hamma ijodkorlarning qo'shig'ini baribir xolilami, xolamaylami albatta ijro qilishadi. Qolaversa kuylashgan va shu o'rinda eshitishgan. Hozir shartimiz shundan iboratki, siz bilgan va eshitgan qo'shiqlaringizni so'zini o'qib beraman va u qaysi qo'shiq va kim ijro qilganligini topishingiz kerak bo'ladi. Topgan ishtirokchi albatta bemalol mikrofonni olib ijro qilsa ham bo'ladi. Hammaga taalluqli bu. Hammaga taalluqli. Kim topsam masalan ijro qilishi mumkin. Aytishi mumkin. Xonandaning ismini va qaysi qo'shiqligini. Bizam aytsak bo'ladimi? Bo'ladi. Aha. Tayyormisiz? Albatta. Lekin hisobga olinmaydi Sanjarbek. Tayyor bo'lsak boshlaymiz. Jim o'tir. Yuragimdan oromim, halovatim olgan sen, mudrab yotgan ko'zlarimga bedorlikni solgan sen. Osmon qadar g'ururimni majnun toliga o'xshatib bir go'zalga egib qo'yib yuksaklarga qolgan sen. Shohruh Reb. Mansurxon Nurmatov. Yo'q, yo'q, yo'q. Ustozlari. Bitta boshdan qaytaraman. Ozodbek Nazarbek. Kim? Balaroq ayting. Tolga o'xshating. Ha. Qani bitta eshitaylikchi, mana so'zlari ham bor. Sozlari ham bor. Ozodbek Nazarbek. Yurak ustozimiz. Oromimni halovatim olgan sen. Ha, ijro qilamiz. Mudrab yotgan ko'zlarimga bedorlikni solgan sen. Osmon qadar g'ururimni majnun tolga o'xshating. Bir go'zalga egib qo'yib yuksaklarda qolgan sen. Muhabbat, muhabbat. Yashang. Eng shirin joyi shu yerda-da o'zi. Ustoz Ozod bergan qo'shiqlarni lekin Xurshid Rasulov ustoz aytgandek bo'ldilar hozir. Yillarga sal. Topdingiz. Gap bo'lishi mumkin emas va davom etamiz-a? Tayyormisizlar? Tayyormiz. Tayyor bo'lsak ketdik. Alamlarim dor-dor, yurak senga zor-zor. Alamlarim dor-dor. Ozoda Nursaidova. Yurak senga zor-zor. Ko'p qiynading jonim.
senga ehtiyojim bor. Alamlarim dor-dor, yurak senga zor-zor. Ko'p qiynading jonim, senga ehtiyojim bor. Yo'q, bilmayman lekin. Bilasizmi Sardor aka? Topdingiz bo'ldi. Yaxshi bo'ldi. Azgina-azginadan chiqdi. Albatta, albatta, albatta. Va shu o'rinda Zokir aka siz ortda qolyapsiz. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Sardor akamda ham bir bal bor, Ali akamda ham bir bal bor va bal yo'q hali. Sizga bal yo'q hali. Sizda pul bor. To'playmiz hozir. Biz davom etamiz, xo'sh. Boyga 10 ni beraymiz Zokir akamga. Yo, yo, o'zingizda qolsin u. Ishqim o'zimni yoqur. Ko'nglim o'z qasrini. Qilar qancha nido eshitgin so'zimni. Suygan bu dilimni qara yondirdi. Botir Qodirov. Botir Qodirov, ha? Qoyilani. Mana, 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 mana. Siz o'zingizdan boshqa hech kim qo'shig'ini eshitmas ekansiz-a? Yo, boy ham aytdilar-yu, meni raqobatchilarim yo'q dedilar. Ishqim o'zimni yoqur. Oxey! Ko'nglim o'z qasrini qilar qancha nido. Eshitgin so'zimni. Suygan bu dilimni qara yondirdi ishq, mehrim so'ndirdi ishq, yo'qqa chiqdi bu ishq. Suygan bu dilimni qara yondirdi ishq, mehrim so'ndirdi ishq, yo'qqa chiqdi bu ishq. Yodimda menga ko'p dedilar, unga bog'lama dil. So'ngidan sening hislaring nafratga bo'ldi kafil. Nega yondi bu ishq? Nega so'ndi bu ishq? Yolg'on bo'ldi bu ishq. Yomon bo'ldi bu ishq. Nega kundi bu ishq? Nega so'ndi bu ish? Yolg'on bo'ldi bu ish. Yomon bo'ldi bu ish. Ana. Bravo, bravo. Bravo. Arsaylar, tasvirchilarimizga ham yoqdi. Ijro va qo'shiq. Ustozoda, ustozoda deb baribir. Albatta, albatta, albatta. Shu ashula sizga Sardor. O'ylab yuring. Va davom etamiz. Oxirgisi. Yulduzlik kechada to'lib iforing. Kuygan yuragimning taftini olgin. Sardor Madalievmidi? Xavotir qilmadi. Shunday qomadi-yu. Aytmaganmisiz? Bitta urinib ko'raylik-chi, harakat qilib ko'raylik. Bu ham sizga. Bir kecha. Aha, bir kecha qolgan. Bir kecha qolgan bu o'zi. Ming kecha bo'lmasa bir kecha qolgan. Mana shulari. Abdujalil Qo'qonov tashlalari. Hozirgi kunda yoshlar bob. Ha, yo, o'sha asli shunaqa, keyin so'rab aytganlar Sardor Madalievga. Albatta, albatta, albatta. Ruxsatlarini olib. To'ppa to'g'ri. Va sizdan ham eshitamiz va ijro yaxshi bo'lsa, hozir muxlislar baho berishadi. Siz ham so'rab, ruxsat so'ragan holatda ijro qilsangiz bo'ladi nazarimda. Hozir yo'li to'g'risi esimda yo'q orqali. Hozir chunki Sardor Madalievv boshqa uslubda aytdi. To'pa to'g'ri. Endi nima anu Abdujalil Qo'qonov boshqa original bilan hozir miyada u chalkashib ketib qoldi. Chunki qo'shiqlar ko'pda. Qo'shiqlar ko'p. Fayzli jamoasi, ya'ni Toshpo'lat aka, agar bilsangiz. Marhamat. So'zi sizga. Mana bu mikrofonni. Yulduzlik kechada. Mana. Qurtdek bo'ladi. Qani, qani. Toshpo'lat o'zi yortashidi hozi. Ha, ha, ha. Yulduzlik kechada to'lib iforing. Kuygan yuragimni taftini olgin. Meni tutaverar seni xumoring. Ming kecha bo'lmasa, bir kecha qolgin. Ertani ko'rishu, hamortga qaytish. Xayolga ergashib, telbadik daydish. Hech kimga aytish yo'q, hech kimga aytish. Ming kecha bo'lmasa, bir kecha qolgin. Men kecha bo'lmasa bir kecha qolgin. Sog'ingla qoldim. Yo'q, gap yo'q, gap yo'q. Ana endi Toshpo'lat zo'r, zo'r. Mana shu yo'nalishda davom etamiz va sizdan ham bir chiroyli eshitaylik qo'shiqlardan.
Xo'p, bundan oldin Sabiqa ustozim bitta Xorazm lazisini eshitdinglar. Hozir ozgina gaplashib o'tirdim. Mana endi o'sha sunda to'ylarimga borib, o'sha ustoz bilan birgalikda Sokir akam agar eslab olsalar, mana akordeon chalganlar. Esladim. Ikkovlari borib, mani otam ham san'atkor o'tganlarda, Ortiq Otajonov ustozi hamma qo'shiqlarini aytganlar. O'shaning uchun ham boyaginda bizga so'ramadim. Aylaka, bugun umr o'tarda eshitamizmi? Biz ham shu ashulalarni eshitib katta bo'lganmiz. O'shaning uchun Sabiqa, mumkin bo'lsa Xorazm lazisini bitta eshitaylik. Agar vaqt qolsa, kim mana aytaman. Bo'ldi, bitta qarsak Toshpo'lat aka. Chunki mezbon ijodkorlarimiz kelganda biz qachon kuylaymiz, qachon aytamiz deb aytishadi ba'zilar. Hurmatni ko'rdingizmi? Shunchalik bo'ladi. Rahmat. Duo qilib qo'yasiz. Hurmat qilganmiz. Har doim duodamiz. Sog' bo'ling. Marhamat, sahnaga taklif etamiz o'sha mashhur tarona. Qani bo'lmasam Sanjar raqsida. Ha, men bo'lmay. Birinchi chiqib ber. Poklon. Tayyormizmi? Ketdik. Oparin. Ana endi Sardor aka sizdan eshitamiz. Ali aka siz ham tayyor turasiz. Albatta o'sha mashhur taronalardan eshitamiz. Bomiz Onajon degan bitta qo'shig'imiz bor. Onalarimiz eslaymizmi? Onalarimiz zo'r qo'shiq. Yangi qo'shiq. Endi ko'pchilik eshitmagan bo'lsa kerak. Eshitmaganmiz hali. Premyera bo'ladi dedimi yuqorida? Ha. Albatta salom shouda premyera. Onajonlarimizga e'tirof etamiz. Qani tayyor bo'lsak, ketdik. Marhamat. Butun bo'lsin davlating,
Köksin daim tağ bulsun Dua güyün cennetin Ana canin sağ bulsun Bütün bulsun devletin Köksin daim tağ bulsun Dua güyün cennetin Ana canin sağ bulsun Külüp yaşasın her an Derdinge bulup derman Candan aziz mihriban Ana canin sağ bulsun Külüp yaşasın her an Derdinge bulup derman Candan aziz mihriban Ana canin sağ bulsun Ana can Ana can Baktım gel Bulin aman Ana can Ana can Baktım gel Bulin aman دل مخرنین رشته سه بختین دکوب خسته سه دل مخرنین رشته سه این فرشته سه آن جانین ساق بلسن این فرشته سه آن جانین ساق بلسن میل یرگن پیاده بای بول مکوب زیاده میل یرگن پیاده Bulma kub ziyade Bu beş günlük dünyada Ana canin sağ bulsun Bu beş günlük dünyada Ana canin sağ bulsun Bütün bulsun devletin Köksin daim tağ bulsun Dua güyün cennetin Ana canin sağ bulsun Bütün bulsun devletin Köksin daim tağ bulsun Dua güyün cennetin Ana canin sağ bulsun Ana can Ana can Baktım gel Bulin aman Onalarımız baktığımızda sağ bulsun Bar bulsun ovalar Elbette elbette Anacanlarımız Umurlarımız sağ bulsun Onun arka kadar Biz doim onajonlarimiz, otajonlarimiz yaxshi ko'ramiz va hurmat qilgan holatda mana shu qo'shiq sizlarga sovg'a tariqasida biz ijodkorlardan qolaversa muallifi Sardor Rasulov janoblaridan taqdim etildi. Qabul qilib olasizlar hurmatli onajonlarimiz. Ana endi Ali aka sizdan ham bir eshitsak. Qanday tarona? Yana shuni aytamizmi? Hali vaqtimiz bor-da. She'r aytib bersam bo'lmaydimi? Bo'ladi. Xo'p. Bizni kuzatib tomosha qilayotgan aziz Salom shouni muxlislari. Shu gapingiz yo'q. Shu qatorda hozir Telegramdan SMSlashdim. Ko'rib turgan ekan mani qizim. Hammasini ko'rib Xorazmlar sizga o'ynayapti Zokir aka aytganlarida. Ha, mani navaram ham Burxonbek ham o'tiribdi. Hamma o'tiribdi. Buvajon deb salom deb qo'yaman Burxonbekka. Hammasi shu yerda, hammasi o'tiribdi. Xorazmda shunaqa bir kichkina so'z bor. Ninay deydi. Masalan, boshqa viloyatlarda menimcha Yosh bilan o'ynatadi-yu. Nanay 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 deydi, masalan. O'sha Xorazmda ninay ninay ekan. Qani bir ninalar ninay o'ynab beraylar deb erkalashadi. Erkalashadi. Ha, erkalashib. O'sha shunaqa bir qo'shiq bor edi. O'shani aytamiz. Va efirimiz shu bilan yakunlasak. Qizim uxlab qolmas senga shu. Albatta. Hamma bolajonlarimizga bag'ishlanadi shu qo'shiq. Avralarimizga. Va shu o'rinda bugungi mehmonlarimizga, barcha-barchalarga qolarsa mezbon ijodkorlarimizga ham alohida rahmat. Talaklarni Sanjarbek, Mavludaxon aytib o'tasizlar. Tezlik bilan. Bizdan uzoqlashmang. RTV kanalini har doim shanba va yakshanba kunlari kuzatishda davom eting. Sizlar bilan Sanjar G'ulom bo'ldi. Salom sholoyoxasidan uzoqlashmang. Men sizlarni yaxshi ko'raman. Albatta, hurmatli mehmonlarimiz, ustozlarimiz, ustozoda ijodkorlarimiz, xush kelibsizlar. Sizlarga kattadan katta rahmat. Taklifimizga rad javobini bermasdan tashrif buyurganingiz uchun. Qolaversa Toshpo'lat aka, Fayzli jamoasining barcha ijodkorlariga ham rahmat. Ana endi bugungi dasturimizda Ali Otajonov janoblarini bir chiroyli taronlar bilan Ninay Ninaymidi? Ninay Ninay taronasi bilan yakunlaymiz. O'zingizni ehtiyot qiling, bizdan uzoqlashmang. RTV telekanali sizlarga eng yaxshilarini hali hamuz tavsiya etadi va ravo ko'radi. Ko'rishguncha.
Ninay oynalı